Assalomu alaykum barcha YouTube obunachilari. Sizlarga yana navbatdagi Qora Panteramizni video обзор ini boshladik. Xudo xohlasa. Ikki komplekt 5 talik tayyor. 13 ta 14 ta odam sig'adigan ikki xil variantida, каленый stoli bilan и MDF li stoli bilan. Shu размер i aytganimizdek 2.30 ga 4.30, 4.30 ga 2.30, ikkovsi ham bir xil. To'rttadan katta tumbasi bor. Oltitadan yostig'i bor. Bunisini упаковка qilib qo'ydik. Agar yana доливка упаковка qilish kerak bo'lsa, qilib bera olamiz. Orqalari o'zini materialida bo'lgan. Сиденья lar российский, pampers пружина. Tumbalar 50 ga 60 katta tumbadan. Borishlarni ichi sintfon. Yog'ochga keladigan bo'lsak, ana aytib o'tganimdek 100% сосна yog'och. Mana shuncha terak olasiz ichidan, shu komplekt shunday bekorga beraman. Bunisidan ham, bunisidan ham. O'ng chap yo'q uyingizni. Xohlasangiz mana bu ko'rinishda terasiz, xohlasangiz bu ko'rinishda terasiz. 5 yil garantiyasi bor. Скидка narxida deganimda ulgib qolishdi ko'pchilik. Hozir mana ikkita qoldi. Ya'ni ikkita bitkazib qo'ydik. O'tgan safar video qilganlarimiz egalariga topshirdik hammasini. Xudo xohlasa. Garantiyalari bor. 13 ta 14 ta odam sig'adi. Bunimiz MDF li stol. Buni ham ustiga chiqib yurib ko'rsatganman. Manonisi каленый. Buni ham ustiga chiqib yurib ko'rganman mana. Yana bir qator chiqib beraman o'zinglar guvohliginglarda. Ha. Bemalol ko'taradi. Og'irligi juda og'ir. Oltita yoqdan iborat. Narxiga keladigan bo'lsak, vodiy bo'ylab доставка si ichida mana shu komplegimiz 7,5 million so'm. Vodiy bo'ylab доставка si ichida 7,5 million so'm. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, ulgib olinglar. Каленый imiz hozir bitta qoldi. Ulgib olsanglar. MDFligimiz vodiy bo'ylab доставка si ichida 6,5 million so'm. Buni ham ustiga yurib chiqib ko'rganman. Bunga ham garantiya beraman mana. Bemalol. Xudo xohlasa, behijolat. Inshaalloh. Buni ham ichi 100% сосна, bir xil, просто stolida farqi borligi uchun bunisi jicha qimmatroq. 7,5 million so'mga bunisini qilib beraman. Vodiy bo'ylab доставка si ichida. To'rtta katta tumbasi bor. Buni ham to'rtta katta tumbasi bor. Oltita bolishi. Tumba qo'shilib oladigan bo'lsa, bir donasi 300 ming so'm tumbani, kichkina tumbamiz. Xo'p. Telegram, WhatsApp. Qirg'izistonga доставка qildik. Hali лодка modelimizni 330 kilo chiqdi. Qirg'izistonni O'sh shahriga jo'natdik kargo orqali. Kargoni xizmati 200 dollar bo'ldi. Bunimizni kilosi sal yengilroq chiqadi. Agar Qirg'iziston taraflarga klientlarimiz so'raydigan bo'ladigan bo'lsa, заклад bersanglar bo'ldi, qolganini kargodan chiqarib yuboramiz. Kilosi hamma yo'g'ini videolarda ko'rsatib o'tganmiz. Yana ham ko'rsatib o'taveramiz, xudo xohlasa, behijolat. Bitta уголок o'ynayman deganman. Xudo xohlasa, tez kunlarda u уголок ni ham video обзор ini ko'rsataman. Inshaalloh. Ulgib boringlar. Like, подписка, xudo xohlasa bosinglar inshaalloh. Shu bitta qora mehnatimizga ham bir qadriga yetib, bir layklarni ayamanglar, iltimos sizlardan. Подписка bosib qo'yinglar qarindoshga, oshna og'aynilar bo'ladigan bo'lsa, opa singillar bo'ladigan bo'lsa, tarqatib qo'yinglar shu videolarimizni Telegramdan, yo bo'lmasa xohlasanglar YouTube'da o'zidan сохранить qilib turib, mana deb turib ko'rsatib qo'ysanglar bo'lardi. Obuna bo'lib qo'ysa, xudo xohlasa ertaga kimgadir kerak bo'ladigan bo'lsa, chiroyli qilib beraman. Мочалка larni 22 плотность qo'yganman, российский, pampers пружина. Mana моющий materiali. Artib yuvib-yuvib ishlatsa bo'laveradi. Xudo xohlasa. Rangi o'zgaradigan bo'lsa, pulida farqi yo'q. Bir xil bo'ladi. Materialimiz o'sha aytib o'tgandek моющий material. Xitoyniki, турецкий emas bu material. Xitoyda materiali, lekin o'sha xizmat qilayotgan material. Hozir где-то 95% odam shunaqa material ishlatadi. 5% odam турецкий ancha-muncha ishlatishi mumkin. Materialda shu 1-2 ming so'm u yoq bu yog'ida farq qiladi xolos. U deyarli разница o'ynamaydi. Турецкий bo'ladigan bo'lsa, qimmat bo'lib ketadi. Турецкий imiz qimmat. Orqalari O'zini materiali qoplangan, сплошной. Mana, kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, murojaat qilsanglar, ismim Nodirbek. Telefon nomerlar qoldiraman, ikkita nomer bor, ikkovsi ham Beeline. Telegrami 91lik 608 87 00. Telegrami mana shunda, WhatsAppim, Telegrami mana shunda, bemalol murojaat qila olasizlar. Mana, ko'rishinglar mumkin. Mayli, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sizlar bilan doimgidek Nodirbekman. Hammanglarga omad. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, telefon qilsanglar, chiroyli qilib упаковка qilib jo'natib beramiz. Заград ga kiradigan bo'lsak, 100 000, 200 000 so'm заград berasizlar, qolganini borgandan keyin sho'pirdan xohlasanglar klik orqali qabul qilganinglardan keyin to'lov qilsanglar bo'laveradi. Mayli, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Layk bosishni unutmanglar.